Hozir ish to'xtaryapman, qanaqa farqi yo'q. Ishlash kerak, keyin ko'raman. Moskva shahrida mehnat muhojirlari uchun bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi bo'lib o'tmoqda. Muhojirni ishga, ish beruvchilarning mehnat muhojiriga talabi katta bo'lsa-da, bunday mehnat yarmarkalari kamdan-kam o'tkaziladi. Migrant.ru axborot portali tashkillashtirgan bu tadbir muhojirlar uchun foydali bo'ldimi? Ular o'zlariga kerakli ishni topa oldilarmi? Ishni hali yo'q. O'zimga yoqadigan ish topa olmadim. Qanaqa ishlar taklif qilish kerak? Ishlar ko'pincha nima? Zavodda, fabrikalarda ishlar taklif qilishyapti. Oilaga yaxshi. Oilaga yaxshi ekanu, faqat shu Moskovskiy oblastga to'g'ri kelyapti-da, shunisi yoqmadi. Sizga shahardan keldi? Shahardan, patentim shahardiki. Hozir ishlayapsizmi demak? Hozir ishlayapmiz. Siz ishlab turib, yana boshqa ish qidiryapsiz. Ha, endi kelajakka постоянно ishga qidiryapman. Yaxshi. Hozir nimada? Surikada ishlayapsiz, surikada. Yo, unchalik emas. O'zimizda ish o'rganganmiz. Mehnat yarmarkasida 10 ga yaqin ish beruvchi tashkilotlarning vakillari va 200 ga yaqin mehnat muhojirlari ishtirok etdi. Ish beruvchilar mehnat muhojirlariga qulay bo'lishi uchun o'zbek, tojik va qirg'iz tillarida ma'lumotnomalar va anketalarni to'ldirib joylashtirishibdi. Mana bu yerda biz hozir o'zbek tilida yozilgan ma'lumotnomani ko'rib turibmiz. Imkoniyatlar borligiga qaramay, ish topishda boshqa muammolar talaygina. Kelganimga 2 kun bo'ldi. O'shani o'zi tanlash yo'q. Oyliklar qancha ekan? Oyliklari 30-35 deyapti. Siz uchun bo'ladimi? Shuni qoniqtiradimi? Men bilmayman, bo'lsa kerak. $500 bo'ladi. Endi buni kam desam, ko'p desam ham bilmayman. Ishlab ko'ray. Dalshi bo'lishi vino bo'ldi. O'zi hunaringiz bormi qurilishdami yo'qmi? Men o'zim shofro, hunarlarim ham bor. Oldin ishlaganman, ustachilik ham qilganman. Shofyorlarga rossiyski prava kerak ekan. Bo'lsam shofyor, yaxshi shofyorman. Kelishdan oldin eshitmaganmidingiz? Yo'q, eshitganman. Endi yana boshqa katta mashinalar va endi passajirga qiyin degandi, olmaydi degandi, katta mashinalarga bo'ladi degandi. Kelsam ularga ham olmayapti. Shofyor bo'lsa, любой joyga, любой ishga boraman. Shofyorman. Hozir bu yerda har qanday ish beruvchi bilan gaplashganimizda ular baribir o'zlarini yaxshi sharoitlarini va'da qilishyapti, lekin mehnat muhojirlari bu yerda xursand ham ko'rinishmayapti. Juda ko'pchiligi ish topolmay ketayotganini gapirishdi. O'zbeklarni topishga harakat qilib ko'ramiz. Hozir bu yerda nima desam bo'ladi sizga? Asosan Rossiya Federatsiyasini ishga oladi, RF deyiladi. SNG davlatlariga mutaxassisligi bo'yicha shu faqat sva shekilli bo'lmasam там правосы bo'lsa voditель shunaqa ishlarga oladi. A так unchalik mutaxassisligi bo'yicha ham unchalik ish ko'p emas. Oyliklari qanaqa ekan? Qarab ko'rdingiz? Oyliklarini ko'rdik. Eng past oyligi уже dvornikdan boshlanar ekan, eng balandi 40 ming ekan. 40 minggacha bo'lgan oylik bor ekan. Bu menimcha uncha odamlarni hozirda ustroyit qimetda patent bosh to'lash kerak. Bu yerga keluvchilarning katta qismi tojikistonlik muhojirlar. Ayrimlari ishsiz bo'lsa-da, vositachilar orqali ishga kirishni istashmaydi. Вот клининг фирма прямая. Вот это хорошо. А то если некоторые приходят, сидят здесь, а фирма находится чёрт его знает где, извините выражение. Они через посредников работают. Я раньше на карусель работали, сейчас месяца назад. Сейчас без работы. Я работал в карусели. Кассиром работал, он тоже кассиром. А почему? Сокращили магазин, сейчас ремонт идет. Сокращение идет, сейчас на другой работе хотел строить. Да, у меня патент есть, все есть. Пойдешь, вот на работу не возьмет. Говорит, узбеки, таджики патент, вот, да, не возьми. Киргиз есть, давай переходите. Я не знаю, для чего этот патент сделали. Если нет работы. Все есть, да? Документы, все в порядке. Вот таджик и узбек не возьмем. Только киргиз. Не знаю, чего это. Ish beruvchilarchi, ular muhojirlarga nimalarni va'da qilishmoqda? У нас официальное трудоустройство оплачивается отпускной, больничный и еще общежитие. Жилья нет.
Taklif qilinayotgan ishlar asosan qurilish va xizmat ko'rsatish sohalarida. Ma'lum bir mutaxassislikka ega bo'lgan muhojirlarda ish topish imkoniyati qanaqa? Ulan ish topish imkoniyati bizani yarmarkasiz, bizani servissiz ham juda balon, chunki unaqa ishchilar judayam kerak, ularni oyoqdan qo'lini tortib hamma qidirib yuradi o'z ishchilarini, ish beruvchilarini o'zi. Millionlab mehnat muhojirlariga ega bo'lgan Rossiya uchun o'nlab ish beruvchilar bilan o'tkaziladigan bunday tadbirlar cho'lga sepiladigan tomchidek gap. Muhojirga ish, yaxshi maoshli ish kerak. Ish beruvchiga esa muhojir, arzon ishchi kuchi kerak. Ular bir-birlarini topa olishlarida esa mehnat yarmarkalari vositachi vazifasini bajarmoqda. Vakansiyalar yana ham ko'proq bo'lishini, ish o'rinlari. Masalan, qanaqa sohalarda? Qanaqa sohalar? Misol uchun o'qib yurgan bolalarga qanday sohalar, yengilroq sohalar, ofitsiantchilik yoki bo'lmasa bir boshqa upakovshchilik, bir yengil ishlar. Bu yerda grushchilikni ko'rdik. Grushchilikka o'qiydigan bolalar yaramay qoladi. O'qish bilan borib qiyin bo'lib qoladi. Bu yerga kelib bitta narsani ko'p ko'rdim. Masalan, qaytga borsa, O'zbekiston SNG deb turib, nima desa bo'l, chetlashtirib qo'yadi. O'zbekiston davlatini qandaydir o'zbek fuqarosini unchalik ish topishi bu yerda qiyin, juda qiyin bo'lib ketdi hozirgi holatda. Даже если патенти bo'lsa ham, даже если hamma dokumenti bo'lsa ham, baribir ozgina qiyin bo'lib qoldi. Nimaga bunaqa bilmaymiz, to'g'ri. Ko'p tanishlarimiz bor, aytadi, ish istayapmiz, dokumenti bor, ruschani biladi, lekin o'ziga bir loyiq ish topa olgani yo'q hali ham.